أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم الحمد لله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد محترم أهل الإسلام أهل الإيمان عزيز مهمانlar السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوش geldiler الله ke hamd bolsun yaratgan Rabbimizga şükranelerimiz bolsun. Dualar, ilticalar sizden, bizden, barchamizdan icabet olsun. Allah-u Tebarek ve Teala sizi bizni taharet almakka, namaz okumakka, dua etmakka, tilavat kılmakka, zikir kılıçlikke nasip etipti. Aslında ki bunu fermanı ilahi deydi. Hammasini umumiyleştirip bu geplerini, namaz, zakat, roza, hac, hammasini atını ibadet deydi. İbadet. İbadet degeni bendelik. Ne egilip, yumalap, oturup, iki yakka salam verip, o zindir beni kail kıl yapmız, biz katta işini kıl yapmız mı? Elbette bu katta nerse emez. Bu bir ibadettir Allah'ım. O şey bizge büyürgen ibadetindeki sahularımızını, hatalarımızı keçirgin, hidayetinge başlagin, bir yetken nametlerine şükür keltirip yaşamağını berçemizge nasip etkin. Saniyen Hazreti Peygamberimizge Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge durudu salavat ve salamlarımız olsun. An ibn Umar radiyallahu anhuma kâle kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kâne yekûl kâne en yed'uve يقول بسم الله اللهم إني أسألك الصحة والأمانة والعفة وحسن خلقي ورضاء بالقدر رواه البخاري معلوم إنكم حاضرك سمرقندن خرطين دجان يردا حضرة البخاري دفن يتلمشلر Bu zatı babarakatını 710. yılda tevallüt bugüne geldiler. 780. yılda vapat bugüne geldiler. Keçiler 810, 870. Uzur. 810 meladi bilen hesabla gendi. 870. Anıgrak kılvetken de 59 yılı 8 ay yaşayken geldiler. Hazreti El-Bukhari. 60 kehem borma gene geldiler. Hazretin tolu kısımları. Abu Abdullah Muhammed İbn Ebul Hasan İsmail İbn İbrahim İbn Mughira İbn Berdizbe El-Cu'fi El-Ahnaf El-Bukhari Hazretleri buladılar. Mana şu zatını El-Edeb El-Mufrad degen eserleri var. El-Edeb El-Mufrad degeni en zarur adablar toplamı. Hop, Allah rahmet kısın Hazreti Ustazını Şeyh Muhammed Sa'd Muhammed Yusuf aleyhi rahme bu kitabını adab durdaneleri deyip tercüme ettiler. Mene şu kitabını içi de Peygamberimizin en köp okuyan duaları hakkında babda Abdullah ibn Umar'dan hadis geldirildi. Muhteremezler, biz Hazreti El-Bukhari'ye asarını ismiga, onun mavzusiga siz azlarizi, dikkatlerizi celp kılışımızın sebebi dinimizdeki en katta mesele, en asasi mesele adabdır. Dinimizdeki en katta mesele, en asasi mesele adabdır. Doğru da
odamni boshi bo'lib, ikkita qo'li bo'lib, ikkita oyog'i bo'lsa odam bo'lib qoptimi? Unga odob kerak. Ana shu odoblarni hadislar o'rgatadi. Ayniqsa mo'minni mo'min bo'lib yashash, musulmonni musulmonchilikni to'la qilishi, jamiyatni ichida mo'min va musulmonlar jamiyatga nisbatan to'g'ri munosabatda bo'lishlari, mana shu narsalarni bu hadislar ichiga qamrab olgan. Hozir siz bilan biz o'rganmoqchi bo'lgan hadisi muborak Hazreti Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin en kop okuyan duaları. Bu braderler birinciden dua mavzusu ciddi mavzu. Hamma narsa dua bilan bağlı. Mesela namaz duadır. Hac duadır. Başka başka ibadetler, cenaze duadır. Hammasini maqsadida, hammasini zamirida duo yetadi. Eng qizig'i. Xo'sh, Robbimizga duo qilsak, nimalar deb duo qilaylik? Endi bundan buyon yoshimiz kichkina bo'lmaydi. Odamlar yosh yalang kelib bizga iltimos qilyapti, duo taklif qilyapti. Hoji buva, qoraka duo qilvoring. Xo'sh, nimani o'qiylik? Ana shu ma'noni Abdulloh ibn Umar aytadilar. Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en köp uşbu duanı okur ediler. Menecette metinde yüksiru eyyed'uve degen bir cayı oti yaptı. Peygamberimizin en köp okur ediler uşbu duanı. Doğru, başka dualar niyem okuyeller Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabelerge, özlerge has bogan hatta dualarını örgütgeller. Lekin siz biz Müslüman, ümmet, nimani so'raylik? Payg'ambarimiz aytadilar. Allohim deydilar. E'tibor bering-a. Duolar Allohumma bilan boshlanadi. Allohumma robbana atina fid dunya hasanatan. Allohumma robbana la tuzigh qulubana. Allohumma ghufir lana. Allohumma robbana. Allohumma mag'firli. Hammasi Allohumma, Allohumma, Allohumma. Nega? Nega boshqa so'zlar bilan boshlanmaydi? Javobini eshiting. Sam'oni aytadilar. Duoni oldida Allohumma so'zi kelishi o'zi bu so'zni asl maqsadi. Ya Alloh, ya Robbi, ey Alloh, senga sig'inyapman, sendan so'rayapman degan nido bor ekan. Ulamo aytadi. Qaysi mu'min musulmon tilida Allohumma degani zahoti Robbimiz labbay bandam der ekan. Shuning uchun Allohumma ishlatilar ekan. Birodarlar, bu narsani hisobga olishimiz kerak bo'ladi. Duoni oldida Allohumma deyilsa, o'sha duoni ijobat bo'lishidan umid qilinar ekan. Xo'p. Allohim dedilar. Ana endi duoni aytibdilar. Sendan sihatlik, salomatlik so'raymiz dedilar. Endi bu yerda yakka tartibda aytilyapti. Sendan sihatlik, salomatlik so'rayman. Sendan Allohim omonatdorlik so'rayman. Allohim sendan iffat so'rayman. Allohim sendan husni xulq so'rayman. Allohim qadoi qadarga rizolik so'rayman. Deganlarini Al-Buxoriy keltiryaptilar sharhi. Domla, abu 5ta narsa so'ralyapti. Shu demak muhimmi shu gaplar? Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam eng ko'p o'qitdilar-ku. Muhim, muhimligini eshiting. Salomatlik. Birodarlar, salomatlikka yetadigan narsa bormi? Nima salomatlik bilan tenglashadi? Ha. Zamonamizdagi olimlarning fikrlaridan eshiting. Tabobat olimlaridan birlari jumhuriyatimizda yuzga ko'zga ko'ringan ulug' bir ustoz olimlardan birlari savol beryaptilar. Qori labbay tomla. Bu huzurlarni ichidagi eng yaxshi huzur qaysi huzur? Huzur degani ko'nglini xushlash. Ho, bir
orom olish yoki ana chapana tilda aytganda kayib qilish. Kayib. Voy, domla. Kayib sayibini biz qattan bilamiz. U bu hali tabletka, sabletka ichgandadir. Hali deka harom harish narsalarni ichgandadir. O'shanda kayib qilyapti-ku bular. Yo'q, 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 yo'q. Domla bilmasangiz bilib oling. Labbay. Bilib qo'ying domla. Dunyodagi eng zo'r huzur odam o'zi peshob qilib olishi deydilar. Birodarlar, bunga yetadigan narsa bormi? To'g'ri, sal noqulayroq ertalabdan dasturxon ustida, lekin salomatlik birinchi o'rinda ekan. Ikkinchisini aytdilar. Omonatdorlik bergin dedilar. Omonatdorlik mo'min deganni o'zi omonatdor degani ekan. Aksa omonatdor bo'lmasa-chi, omonatdor bo'lmasa musulmonchilikka oidlikdan chiqib qolar ekan. Hakimlar aytadilar. Famalla va'dalahu la dina lahu yoki boshqacha ibora bilan ham aytilgan. Kimning va'dasi yo'q, uning dini yo'q. Birodarlar, omonatni eng kattasi so'z subut va'da hisoblanar ekan. Keling, o'zimizni sohadan gapiraylik. Ko'pincha yor do'stlardan iltimos bo'lib qoladi, qordomda falon kuni soat 7 da amri ma'ruf, 11 da amri ma'ruf shunga taklif qilamiz. Jon akajon, soat 11, 7 da o'sha kuni birovga va'da qilingan ekan, so'z yozilgan ekan desak, nima deyapti? A biznikiga yuravering deyapti. Ey birodarlar, teskarisini aytmaydimi? Domla, nafsingizni tiying domla, siz ilmli odamsiz domla, butun insoniyat sizga qarab turibdi domla, va'dangizni mahkam ushlang domla. Birodarlar, omonatdorlik kerak ekan-ku. Eng asosiy ish ekan-ku. O'shani duoda so'raylik ekan. Uchinchisini aytdilar. Iffat bergin dedilar. Iffat İffat degani chegara degani ekan. Halol qaysi, harom qaysi, yaxshi qaysi, yomon qaysi, haq qaysi, botil qaysi. O'rtadagi chiziqni otini iffat der ekan. O'shani so'rash kerak ekan. O'shani Allohimdan so'rashimiz kerak ekan. Jamoat bo'lib to'planganimizda so'rashimiz kerak ekan. Hay hay hay. Nimalar bo'lyapti? Atrofni ko'ring, dunyoni kuzating. A dunyo ziddiyatga kelib qoldi-ku. Katta-katta davlatlar bir-birini atom, yadroviy bombalar bilan qo'rqitishga o'tdi-ku. Bizning gunohlar ozmi? Gunohlardan qanaqa qaytadi odam? Uni aniqlaganda qaytadi. Xudoyim ko'ngliga solganda qaytadi. Birodarlar, o'shani Allohdan so'rash kerak ekan. Uni otini iffat der ekan. To'rtinchisini aytdilar. Husnul xulq dedilar. Husnul xulq. Husnul xulq degani chiroyli qiliq degani. Mo'minning o'zini qilig'i bor. Mo'minning o'zini ravishi bor. Mo'minning o'zini sifati bor. O'shani Allohdan so'raylik ekan. Bolalar bilan ko'rsangiz, qo'li yumshoqmi, ixlosingiz qaytib ketadi. Ha bu erkakka o'xshab jiddiy bo'lib kiyinmaydimi? Voy birodarlar, bizning kiyimlar, bizning ravishlar kimga o'xshayapmiz? Shuni otini husni xulq der ekan va beshinchisini aytdilar. Qadoi qadarga rizolik bergin dedilar. Qadoi qadar. O'zi bu hadisni eng muhim jihati ham, eng kulminatsiyasi ham shu yerda edi. Qadoi qadar. Qado degani yetishi degani. Yoki kesish degani, hukm etish degani. Qado degani kesish, hukm etish. Qadar degani o'lchov degani. Masalan, palonchi, palonchi, palon yilda tug'iladilar, palon kuni, palon soatda. Masalan, 80 yil yashaydilar, 10 tonna suv ichadilar, 20 tonna guruch yeydilar, yashashlari mobaynida 5 tonna go'sht yeydilar, iste'mol qiladilar. Mana shu voqealarning otini taqdir der ekan. O'sha 10 tonna taqdirdagi suvimizdan bir 20 gramini choy qilib ichib yuborsak shetda, shunday choy qilib ichib yuborsak,
o'shani otini qazo der ekan. Ya'ni taqdirdagi narsani odamga yetishi ana shunga rozilik. Muhtaram azizlar, bu e'tiqodiy masaladir. Ko'rmaysizmi hayotni? Kimni Alloh boy etdi, kimni kambag'al etdi, kimni olim etdi, kimni unga ergashuvchi etdi, kimni nonvoy etdi, kimni qassob etdi, kimni chorvachi etdi? Birodarlar, kimni nima qilgan bo'lsa Alloh qilgan, mana shunga ko'nib yashashni otini qadoi qadar der ekan. Boshqatdan aytamiz. Allohim, sendan sihatlik, salomatlik so'raymiz. Allohim, sendan omonatdorlik so'raymiz. Allohim, sendan iffat so'raymiz. Allohim, sendan husni xulq so'raymiz. Allohim, sendan qadoi qadarga rizolik so'raymiz. Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam eng ko'p o'qigan duolari shu ekan. Allohim barchaga tavfiq bergin. Rushd bergin, hidoyat bergin. Bu va bu kabi masalalarni ko'p aytamiz. Ko'p aytamiz. Shoyat esimizga tushib tursa, qalblarda javob bo'lsa, shoyat Allohim gunohlarimizni kechirsa, hidoyatiga boshlasa. Allohim gunohlarimizni kechirgin, hidoyatinga boshlagin. Bo'layotgan to'ylar muborak bo'lsin. Yoshlarni Allohim baxtini bersin, saodatini bersin.